Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Sizlar bilan men Dushatbek Islomov. Do'stlar, bugun mana ov quroli uchun seyf yasagandik. Mana kimda-kim zakaz qilmoqchi bo'lsa, bemalol ekraningizda chiqib turgan raqamga telefon qilsalaring, qo'ng'iroq qilsalaring, qanday razmerda, qay holda suratlarini tashasalaring, mana biz bemalol qo'ldan kelgancha harakat qilib yasab beramiz. Do'stlar, mana seyfimizga to'xtaladigan bo'lsak, bu yerda ov quroli sanchilib turadi. Tagi pastda turadi, mana yerda turadi. Bu yoqda sanchilib turadi. Bu yerga ikkita qurolga mo'ljallangan. Bu yerda polkachasi. Mana bu yerda do'stlar, shu miltiqning nimasini, dokumentini saqlab qo'yishga adenna joy. Mana zamoqlari qo'yilgan. Mana shu holda chiroyli qilib yasab beramiz do'stlar. Mana bu katta eshigining zamoqi. Mana tashqari ko'rinishdan 3 ta sharnir qo'yilgan do'stlar. Bexavotir. Listlari ham qalin. Ana kimda-kim zakaz qilmoqchi bo'lsa, ekraningizda chiqib turgan raqamga qo'ng'iroq qilaveringlar. Do'stlar, endi buni kraska qilish jarayonini ham ko'rsatib beraman sizlarga. Mening ichi qizil rangda, usti serebristi rang bo'ladi. Hozir sizlarga kraskasini ham ko'rsataman. Mana do'stlar, serebristi rangimiz Senta firmasining kraskasi, serebristi rang. Mana serebristi beli 404. Bu ustiga seplaydigan do'stlar. Mana bunisi emal alkitmaya. Qizil rangimiz do'stlar. Do'stlar, seyfimiz ham tayyor bo'ldi. Mana kraskadan keyin shunday chiroyli holatga keldi do'stlar.
İçlerini kurcatamız olsun. Okay, dostlar. Hamjay. Çıraylıkkine. Kıngıldakıdak böldü. Ha dostlar, yoqqan bo'lsa like bosinglar. Agar kimga kerak bo'lsa zakaz qilinglar. Biz qo'ldan kelgancha zakazingizni qabul qilib, yasab berishga harakat qilamiz.